Assalomu alaykum hurmatli tinglovchi. Bugungi dars mavzuyimizda mini pechlarni prinsipial elektr sxemasini ishlashi. Prinsipial elektr sxemalar jihozning elementlarini bir-biriga bog'lovchi sxema hisoblanadi va u qanday bog'langanligini ko'rsatib beradi. Va bu sxema yordamida ta'mirlash ishlari olib borilayotganda o'sha yordamchi hisoblanadi. Shuning uchun prinsipial sxemaga tayangan holda buzuqning nuqsonlari qidirib topiladi. Hozirgi sxemamiz mini pechning prinsipial elektr sxemasi deyiladi. Bu yerda har bir element asl holida fotosurat sifatida qo'yilgan va prinsipial elektr sxemada qanday bog'lanishi, ya'ni chizilish tartibi qandayligi ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni masalan, vaziyatlar kaliti mana bu ko'rinishda chiziladi. Elektr dvigatellar mana bu ko'rinishda chiziladi. Lampochkalar mana bu ko'rinishda chiziladi. Keyin esa mana bu ko'rinishda chiziladi. Kalitlar agar harorat bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, T harorat deb ko'rsatiladi. Agar vaqt bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, shu yerga kalit tm deb yozilibdi, ya'ni vaqt bo'yicha ko'rsatilgan bo'ladi. Men gapimni boshida gapirdimki, buzuqning nuqsonlari qidirilib topilayotgan vaqtda shu elementlarni tekshirish jarayonida qaysi element elektr zanjiriga qanday ulanganligini ya qarab turib ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi. Buning sababi shundan iboratki, shu elementlar birinchi navbatda sxemada chizilish tartibi va uning vazifasi va unda qanday uchraydigan buzuqlik nuqsonlari ko'rib chiqiladi. Buning sababi shundan iboratki, bir element bir nechta buzuqlik nuqsonlariga nuqsonlari bo'lishi mumkin. Masalan, elektr dvigatelni oladigan bo'lsak, u tormozlanib ishlashi mumkin. Ya'ni yakir starter bilan ishqalanadigan qismida o'sha ishqalanish jarayonida o'sha rotor qotib qolgan bo'ladi. Mana bunda elektr dvigatel qismidagi ajratilib va o'sha rotorning vali yaxshilab tozalanadi. Starterning salnigi yaxshilab tozalanadi va u maxsus salidorlarda surib yig'iladi va shu orqali ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi. Masalan, keyin ta'mirlash ishlari amalga oshirilmaydi. Buning sababiki, bu usti quyma bo'ladi, almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Lekin buzuqlik nuqsonini qidirib topilayotgan vaqtda ten qizmayotgan bo'lsa, vaziyatlar kaliti hamda tenning qarshiligi tekshirib o'tiladi va shu orqali tashxis qo'yiladi. Yo vaziyatlar kalitidan yoki tendan. Vaqt relesiga keladigan bo'lsa, 90 daqiqa ishlaydi va shu 90 daqiqa qaysi daqiqaga, shu 90 daqiqagacha bu daqiqagacha bo'lgan muhlatni qaysi vaziyatiga qo'ygan bo'lsak, o'shanda tarmoqni uzadi. Ya'ni qo'yilgan vaqtgacha qo'shilgan holatda bo'ladi, keyin ajratib yuboradi. Harorat, ya'ni haroratni boshqarish uchun maxsus termosozlagich qo'yilgan, ya'ni bu termosozlagich deganimiz, ya'ni mexanik ravishda qo'limizda o'sha kerakli bo'lgan haroratga qo'ysak, duxovka ichidagi haroratni ushlab turadi. Ya'ni bunda ham turli xildagi buzuqlik nuqsonlarini uchratishimiz mumkin. Ichida kontaktlari bor, ya'ni kalit kontaktlari, shu kontaktlar yordamida qo'shilgan holatda bo'lib ajralmay qoladi. Bunda yuqori haroratda qizib ketadi. Ya'ni uzluksiz o'chmayapti, uzluksiz oziqlanish kuchlanishi bilan ta'minlangandan keyin duxovkaning ichida yuqori harorat bo'ladi. Shuning uchun almashtirish yo'li bilan termosozlagich bartaraf etiladi. Yoki kerakli haroratga yetmasdan duxovka o'sha haroratda bo'lmayapti.
Yani bunda ya vaktinden aldın tarmoqdan uzup bayadı yani kontaktli ajırlardı bu halette ya terma sazlar geç almıştırlar. Yani her bitti elementte iki de üç deden buzulmuyor musan bala. Kısa tutar şu bayan vaktinden aldın tarmoqdan uzup bir var vattı. Degen buzulmuyor musallarını buluşmak. Yok ki vakti yani koyulgan vaktten aldın o çöp koyuşu yok ki umuman koşulmasligi mümkün. Yok ki kısa tutar kalıp şu vakti gekeyende acırtıp acırılmasligi mümkün. Yani bunda defekte kadarlı vakitte elbette prinsipal elektr sxema gerek olur. Şunun için prinsipal sxemanı yaxşı bilişimizi talep ederler. Yani tarmoq qo'llagan vaqtimizda da tarmoqda yani bize H2'ni yani ikinci tenni qo'ygan vaqtimizda da mana bu ko'rinishda oziqlanadi. Keyin vaqt relesi qo'shgan vaqtimizda ya'ni o'sha belgilangan ya'ni necha vaqtga qo'ymoqchi bo'lsa o'sha vaqtgacha qo'shib turadi tarmoqni. Keyin termosozlagich o'sha qo'yilgan haroratgacha ushlab turib tarmoqni uzib uliydi. Doim ishlamaydi. Buni sababiki mana termosozlagich o'sha haroratga qo'yilgan bo'lsa o'sha haroratgacha qizdiradi, keyin tarmoqni uzadi. Taxminan o'sha qo'yilgan haroratdan 5 gradus pastga tushganda bu tarmoqni uzadi va shu orqali shu tenni ajratadi va qo'shadi. Endi ikkinchi tenni yoqqan vaqtimizda ikkinchi ten ishlash jarayonida tarmoq qo'shiladi va ten orqali yana xuddi shu takrorlanadi. Ya'ni tarmoq qo'shiladi. Shunda hamma qo'shilgan tellar qo'shilganligini ma'lum qiluvchi mana bu lampalar yonadi. Shu orqali elektr zanjir qo'shilib ishlaydi. Endi bunday holatlarda albatta shu ichidagi haroratni bir xilligini ta'minlash maqsadida elektr dvigatel qo'yilgan bo'ladi. Bu elektr dvigatelni oziqlanish kuchlanishi mana bu yerda ham elektr zanjiridan o'tib, ya'ni o'sha dvigatelni cho'g'amlaridan o'tib, bu ham vaqt relesi va termosozlagich orqali tarmoq bilan bog'lanadi. Endi agar grilga qo'yiladigan bo'lsa, shu vaqtda unda hamma nimalar qo'shilgan holatda bo'lib, mana bu elektr dvigateli ham mana bu ko'rinishda oziqlantiriladi. Ya'ni vaziyatlar kaliti deganimizda bu hamma elementlarni qo'shib ajratuvchi kalit vazifasini bajaradi. Va shu orqali mini pech ishlaydi. Endi ba'zi hollarda yuqori vaqt kerak bo'lib qoladi. Ya'ni termo vaqt mexanik taymerli relayda moslama borki 90 daqiqa ishlab turadi yoki bo'lmasa o'sha 0 holatiga qo'yib turib chap tomonga burasak uzluksiz ta'minlaydi. Ya'ni uzluksiz ishlaydi. Mana shu elektr zanjir qo'shiq holatda uzluksiz o'sha temperaturani ichki haroratda saqlab turadi va shu orqali uzluksiz ishlaydi. Agar biz 0 dan 10 tomonga buradigan bo'lsak, unda o'sha necha daqiqaga qo'yadigan bo'lsak, o'sha daqiqada tarmoqni uzib yuboradi. Hurmatli tinglovchi, bugungi dars mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda har bir elementning qanday buzuqlik nuqsonlari uchraydi mavzusi bo'ladi. Bugungi dars mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, keyingi darslarda uchrashguncha.